الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا الذي علمنا زينة الإيمان وعلى آل وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كحمد بسن يرثكم ربما شكرا لرمز بسن sizga bizga nasib bo'layotgan bu jumani alloh taborak va taolo barakotli qilib undagi duolarni barchamizdan ijobat aylasin allohi taboraku va taoloni berayotgan ne'matlarni ziyoda etsin avvalgi haftadagi juma o'tib mana bu haftani o'rtasidagi jumani o'rtasida katta voqealar dunyodagi bir global voqealar turli tuman musibatlar shularni qatorida muhtaram azizlar bir jiddiy judolik bo'ldi mana shu o'rta osiyo deydi Biz o'zbekiston qozog'iston qirg'iziston tojikiston turkmaniston qadim xuroson der ekan mana shu o'lkada qattiq judolik bo'ldi hazrati shayx aloviddin mansur hazrati mm -hmm. olamdan o'tdi o'tadi ona o'tadi yaqinlari o'tadi uni alami bo'ladi ulamoniki ulamoniki birodarlar payg'ambarlar darajasida bo'ladi aytibdilarki hazrat payg'ambardan dinor qolmagan payg'ambarimizdan kumush qolmagan payg'ambarimizdan ot ulov tuya qo'zi qolmagan payg'ambarimizdan robbimizni so'zi qolgan o'zlarini yo'llari qolgan mana shuni biladigan odamlarni o'tishi og'ir musibat bo'ladi shuni biladigan odam o'tdi olloh rahmat qilsin 88. sakkizinchi yillari edi sovet hukumati edi shunda men o'n to'rt yashar yigitcha edim yetmish beshinchi yilda tavallud bo'lganman saksoninchi yilda o'qishga borganman 5 yoshimda shunda sovet sharqi sharq e, yulduzi degan 3 oyda bir marta chiqadigan jurnal bo'lardi shunda birinchi bo'lib qur'oni karimni yani tarjimasi chiqqan endi u jurnalga hamma navbat kutadi navbatdan tashqari uni o'qiyman deb kechasi birov birovdan o'g'irlab ketadi uni keyin bolamisan deb haliginga men ham yopishaman ikkinchi odam ham yopishadi, haligini yirtib yuboramiz ustoz rahmatlik yig'laydi yani endi o'ylab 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 qarasam oyla, mana bunaqa kunlar bo'lar ekan qur'on to'g'risida tom tom kitoblar turar ekan hadis to'g'risida tom tom kitoblar turar ekan xullasey kalom tasavvur qiling sovet davrida robbimizni inkor qilgan jamiyatda to'laligicha to'laligicha Allohni yo'q deb e'lon qilgan jamiyatning ichida qur'onni tarjima qilgan odam olamdan o'tdi qanaqa bo'ladi u Makamı, u odamni maqomi hazrati musoni maqomida turadi fir'avnni zolimini oldida turgan musoni maqomida turadi u arab aytar edi likulli musa farana yoki teskarisi likulli farana musa ifaana va musa har bir fir'avnni musosi bordir har musoni davrida fir'avn bo'lar gaplarni qarang har fir'avnni musosi bordir shunaqa zolimni davrida zo'r olim ham bo'lar ekan zo'r zolimni davrida zo'r olim ham bo'lar ekan endi aksiyama ekan zo'r olimni davrida zo'r zolim ham bo'lar ekan iloh lloh tabarkar va taolo ustozni rahmat qilsin u musulmonga qolgan musulmonga qoldirgan meroslari shu qadar bo'ldiki robbimizni kalomini ma'nosini o'rgatib ketdilar nima ekanligini to'g'ri undan hukm chiqar olmaymiz to'g'ri uni to'laligicha qamrab ola olmaymiz. uni ko'p tomonlar, biri nasx, mansux, ho ahkom mazhab va hokazo lekin birodarlar qur'on nima degan savolga xalqqa javob qila oldi ollohim ustozni rahmat qilsin o'sha zot bo barakotni yo'llardan qolganlarimizga bersin aytadiki mavtul olimiy mavtul olami olimni o'limi olamni o'limi degan nima degan bu besh milliard aholini ichidan besh milliard aholini ichida o'lsa o'libdida koviddan koviddan qirq million odam zararlanibdi qirq millionga yaqin odam zararlanibdi shunchani qatorida yo'q yo'q birodarlar alloh taborak va taolo o'zi xohlagan zotlarga hikmat berar o'zi xohlagan zotlarga ilm berar va ilm bergan zotlarini sizlarni ichingizdan iymon keltirganlarni ichida yuksak qildim degan ana shu yuksak maqom sohiblaridan birlari olamdan o'tdilar allohim mag'firat etgin rahmat etgin shuncha mo'min musulmonni duosidan allohim bahravar aylagin hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga durui salovat va salomlarimiz bo'lsin shahori yoribo safodan allohim rozi bo'lsin o'tgan olim ulamolarni barchalarini ollohim rahmat aylasin o'zini dini dinida olloh tabarku va taolo qadamlarimizni sobit qildirib qo'ysin